tadbirda soliq bilimlari yosh avlodga respublika ko'rik tanlovini shahar bosqichini o'tkazdik. Bu tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarimiz kelajakda balki tadbirkor bo'lishadi, balki soliq yo'nalishida ketishadi. Tadbirkor bilan soliqchi avvalambor uzviy bir-biriga bog'liq. Shu nuqtai nazardan yoshlarimizni soliq yo'nalishiga bo'lgan tushunchalarni oshirish. Bugun men soliq bilimlari yosh avlodga ko'rik tanlovining shahar bosqichida insho yo'nalishi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni egalladim. Bundan juda ham xursandman. Mavzuyimiz soliq kecha, bugun va ertaga mavzusi edi. Bunga juda ham ko'p tayyorlandim va mana natijasi birinchi o'rinni oldim. Respublika bosqichida ham albatta puxta tayyorlanaman, g'olib bo'lishga harakat qilaman. Yana shunaqa tanlovlar o'tkaziladigan bo'lsa, bajonidil yana qatnashgan bo'lardim.